O'zbekistonda shofyorlik qilganman, traktorchilik, slesarlik, shu ustachilik qo'ldan keladi. Shu bu yerda qanaqa ishlar qilasiz? Bu yerda ustachilik hozircha. Shu abdelka, tom devor uramiz. Beton ishlari. Necha yildan beri? 2 yildan beri chiqamiz. Kuniga qancha topasiz? Ya'ni soat nechidan nechigacha ishlaysiz? Kuniga 8 dan boshlanadi, 5 kada. Shu ishlashingizga qarab kvadratmi, kubmi, kunimizga 150 mingdan tushadi. Normal. Necha soat ishlaysizlar? Shu 8 dan 5 kecha. 5 dan keyin dam olish. Uzoq muddatli ishlar ham bo'ladi. Uzoq muddatli ishlar ham bo'ladi. 5 kun, 10 kun, 15 kun, 1 oylab ishlar bo'ladi. Qolinadi. 2 yil bo'ldi kelishni boshlaganimga. Shu chegara ochilgandan beri o'tamiz, kelamiz. Shu yerda endi tanish o'tirib. Bu yerda o'z bir yolg'iz ishlaysizmi yoki do'stlar? Do'stlar, sheriklar bor. Qirg'izlar bilan oshnog'an bo'lib ketganmiz, yaqin bo'lib ketganmiz. O'zimiz o'zbeklar ham bor. Hammasi bilan birga ish qilib, shu yerda tirichilik qilib yuribmiz. Bu yerda sizlar har holda, ya'ni faslga qaramasdan kelasizlar. Ya'ni lekin ishlarni tanlab qilasizlarmi yoki farqi yo'qmi? Ya'ni yoz, qishda turli xil ish bo'lishi mumkin-ku, hatto qiyinchiligiga qarab. O'shinga qarab ish qilasizlar. Farqi yo'qmi? Yozda betonlar quyiladi, o'sha og'ir ishlar, sovuq ishlar qilinadi. Yozda endi tomlar, endi tom, devorlar ham uriladi-yu. Endi asosiy qishda u beton quyishlar bo'lmaydi. Yozda bo'linadi. Bu yerda sizlar Qirg'izistonda, ya'ni o'shda har holda hujjatsiz ishlaysizlar, ya'ni ishga ruxsat olmagansizlar. Sizlar ishlayotgan joylarga bizni Qirg'iziston, ya'ni Qirg'iziston huquq tartibot idoralari, migratsiya xodimlari kelib, hujjatlar tekshiradimi? Yoki unaqa holat bo'lmaganmi? Yo'q, tekshiradi, dokumentlarni ishlaymizda. Dokument qilinib. Misol, bir hafta dokument qilmasangiz, 5 kunda o'tib ketamiz. Uzoq muddat, 5 kunda. 5 kunda o'tsa, ish tarafi bor. Agar 15 kun, 20 kun bo'lsa, 2 oylikka dokument qilamiz. 2 oylikka dokument qilib, to'g'rilanib, bemalol yuraveramiz. Organ xodimlari ham, misol, dokument ko'rsa ham, dinasa demaydi. Yaxshi, ular ham qarashi yaxshi, muomalasi yaxshi, zo'r. Bu yil bizni Qirg'izistondagi parlamentdagi bir Janarakayev degan deputat aytdiki, ya'ni Qirg'izistonga ko'p o'zbekistonlik o'sha ishchilar kelyapti va ishlayapti. Ular ham o'sha patentni olib ishlashi kerak dedi. Unda bizni topishimizga ham, tirichilikka ham endi jinday zarar bo'lib qoladi, zarar yetib qoladi. Shu tomonga endi narxiga qarabdi, endi qancha qo'yiladi soliq, qancha qo'yilmaydi. Parnilarga ishlagani boramiz, atirgullar qirqqani, keyin keyin gehtarlar ko'p, fermerlar ishlatgan olib boradi. Gehtar g'o'za chopiqlariga boramiz, keyin paxta terimlariga boramiz. Bir haftada 2 kun ishimiz bo'lib qolishi ham mumkin. Bir haftada endi to'liq bo'lib qolishi ham mumkin har xil. O'zbekistonimizda ham ishlaymiz, lekin O'zbekistonda 35 mingdan ishlaydi, bu yerda ko'proq 50 ming, 60 ming ishlab boramiz. Endi yo'lda ketayotganimizda shu oshiqcha pulimizga ana qand band olib ketamiz bolalarimizga, 35 mingimizni uyga boramiz. Chegaralar ochilgani uchun yaxshi har qalay oila bola chaqamiz boqyapmiz. Xo'jayinlarimiz bilmaydi bu yoqqa ishlagan kelganimizni. Xo'jayinlar Rossiyada ishlashadi, bilmaydi. Qayerdasan sen uydamiz deymiz.